Zamonaviy texnologiyalarning rivojlanishi yashash uchun qator qulayliklarni yuzaga keltiradi. Bugun tobora ommalashib borayotgan shamol va quyosh energiyasidan foydalanish ham ana shu taraqqiyot mahsuli. To'g'ri aytasiz. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanidagi Nuri Zamin mahalla fuqarolar yig'ini hududida O'zbekiston va Janubiy Koreya hamkorligi doirasida 40 kilovatt quvvatli quyosh fotoelektr stansiyasi barpo etildi. Bu haqda hamkasbimiz Durbek Rahmonov xabar qiladi. Hozirda mamlakatimizda ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasining 10-14% qayta tiklanuvchi energiya manbalari ulushiga to'g'ri keladi. 2030-yilga borib esa muqobil energetika salmog'ini 25-30% ga yetkazish rejalashtirilgan. Shu bois respublikamizda yashil energiya stansiyalarini rivojlantirishga qaratilgan qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida O'zbekiston-Koreya hamkorligida tashkil etilgan quyosh fotoelektrik stansiyasi ham shular jumlasidan. Uning quvvati 40 kWh. Ushbu kichik quyosh fotoelektrik stansiyasini qurishdan asosiy maqsad xalqimiz, tadbirkorlik subyektlari, umuman iste'molchilar orasida muqobil energetika tizimini keng targ'ib etish va odamlarning yashil energetikaga bo'lgan munosabatlarini o'zgartirish. Bu orqali mamlakatimizning tabiiy boyliklarini iqtisod qilishdan iboratdir. Shuning uchun ham ushbu quyosh elektr stansiya Toshkent-Andijon yo'nalishidagi katta trassa bo'yida barpo etilgan. Yana bir jihat, katta-katta quyosh elektrostansiyasida faoliyat yurituvchi mutaxassislar bu yerdan o'quv poligoni sifatida ham foydalanishadi. Ma'lumot berilishicha, ayni paytda muqobil energetikaga oid 10 ga yaqin yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Dunyo tajribasida yashil energiya tizimining ahamiyati yuqori. Sababi, birinchidan mamlakatning tabiiy boyliklari iqtisod bo'ladi. Ikkinchidan, ekologiyaga yetkaziladigan zarar keskin kamayadi. Shuningdek, soha rivojlanib, investitsion obyektlar hisobiga yangi ish o'rinlari yaratiladi. Aynan bu yilda O'zbekiston energiya tizimiga 2 ta quyosh stansiyasi, har birini quvvati 100 megavatdan bo'lgan, bitta Samarqand viloyatida, ikkinchisi Navoiy viloyatida bo'lgan elektr stansiyalar ishga tushiriladi. Asosiy maqsad kelajakda 2-3 gigavatt ishga tushiriladigan qayta tiklanuvchi energiya manbalarining energiya tizimiga ta'siri, uni o'sha energiya tizimiga berayotgan elektr energiyaning bevosita aholi bilan o'rtadagi munosabatlari, chunki qayta tiklanuvchi energiya manbalari faqat misol uchun quyosh yoki shamol bo'lganda ishlaydi. O'shani bevosita bir-birini ta'sirini o'rganishga qaratilgan. Yana shu Koreya energetika agentligi bilan bosqichma-bosqich mana shunday kichkina bevosita xonadonlarga qulay ravishda o'rnatiladigan qayta tiklanuvchi energiya manbalarini o'sha grant mablag'lari asosida jalb qilish rejalashtirilgan. Energetika vazirligi tashabbusi bilan Toshkent viloyatining bir nechta hududlaridagi ko'p qavatli uylarda yashovchi kam ta'minlangan oilalarga quyosh energiyasi hisobidan isituvchi moslamalarni o'rnatish joriy etilgan. Bunday xonadonlar elektr energiyasi va tabiiy gazni birmuncha tejab, energiya resurslaridan bepul foydalanishmoqda. Ohangaron shahridagi yoshlar texnoparkida ham o'quvchilar o'rtasida ekologik zararsiz energiya manbalaridan keng foydalanish targ'ib etiladi. Shuning uchun bu yerda turli muqobil energetika uskunalari o'rnatilgan. Robototexnika kurslarimizda ko'pincha yoshlarimizni shu energetika sohasiga ko'proq urg'u beryapmiz. Ya'ni bolalarimiz muqobil energiyadan foydalanish to'g'risida ko'proq ilmiy ishlar olib boryapti. Hozirgi kunda shu binomizda muqobil energiyadan foydalanish mumkin bo'lgan eko bisetkalarimiz mavjud, eko velosipedlarimiz mavjud va parrakli generatorlarimiz orqali ko'p loyihalar amalga oshiryapmiz. Xulosa qilib aytganda, mamlakatimizda qayta tiklanuvchi energiya manbalari salmog'ini oshirish, mavjud imkoniyatlardan foydalanib, xonadonlar, servis va sanoat obyektlari uchun quyosh energiya stansiyalarini barpo etish ishlari jadal yo'lga qo'yilgan. Ta'kidlanganidek, ushbu tajribaning mamlakat iqtisodiyoti va ekotizim barqarorligidagi o'rni beqiyos.